Şundan bir peçet sürtüp koymayıpsınız dedi. Ma'qul. Singlisi dessaydi-ki, aksi oyoqni surtib pul topadi-ki. Qanday tarbiyalagan bolalarkina bu? Demaysizlar shundaymi? Unda men sizlarni rasmga tortib to'g'ri yo'lga o'tay. Açam da kıma apamız bilip kaçıp olmaydı o. Ha? Nemish bunday qilsizlar? Apam ne çıktım bir kıyıp aynı düşüp ketkendi. Doktor dedi apanı kan azken deb. Anlar kod içini kan toluqlaydı ki bunu ilandan köydük. Aşına bireli degan tok. Dikim pul yetmeydi ki. Valla çapulumuz kaçıp birey. Okşaş yetmeydi ki. Neyme? Kapıma aca. Kapıma açça. Endi qanday? Tamam, memnun bilmedi. Mana endi bir bo'lib tanglashdik. Men sizlar azdavatga anar quvvat ichimlik shumi? Şu. Ha, men opanglarga olib bersanglar ishgandan keyin buningdan keyin besh qayib aylanib tushmaydigan bo'ladi. Anar quvvat ichimligi jigarni quvvatlaydi, qon to'liqlaydi, umumiy badanni quvvatlash iqtidori shunday yaxshi. Ha, aras. Siz bizni apamızı tanımsınız. Men opanglarni tanimayman, lekin men uning kuyimchan vafodor ikki bolasini bek obdan taniyman. Lekin İşte bo'lmaydi, ala. Fikam, opanglar kuyinsanglar bo'ladi, lekin bunday qilib pul topsanglar qat'iy bo'lmaydi. Buningki unda qilmanglar bo'lamda. ma'qul. Unda o'z bir qil berishaylik. Opanglar mening so'qig'imni sizlar demaysizlar. Sizlarning oyiqimga desa pul topqinlarni men hech kimga demayman, bo'lamda.
Bo'ldi. Undan gapimiz gap, ha? Ma'qul. Rahmat. Yo'lda diqqat qilinglar, Fukan baldiroq uyga qaytinglarmiz, ha? Rahmat acha. Arzimaydi. Chehringizda kulka bo'lsa, xandamdur hayot. Qalblarga Anar quvvat ichimlikimizni setib olmoqchi bo'lsangiz, 181 97 66 11 66 telefon qilish orqali yoki undidar qo'shib maslahat so'rab setib olsangiz bo'ladi.